hammaga salom sizlar bilan To'g'ri Minecraft. Bugungi videoda yolg'on meni aldadi videosining 3-qismini olamiz. Kanalimiz Let's Go. Men bilan birga mana bu jidil ham. Ular haydab yuborishgan shekilli hali so'ramadim. Tak, bizning qiladigan birinchi ishimiz bu mana shu tarixni chopish, chunki bizga hamma kerak. Sunduk. Все. Verstakim bu edi. Ben albatta kamga ham chiqdim. Как раз тут. Nega ishonaysan? Hamma narsani solamiz. Manda 2 kravat bor. Jalla. Yasab qo'ydim. Tek. Ama mer ketdi. Keyingi videoda qaytishim mumkin. Shuning uchun bosamiz birga. Oh, jidil. Merlaring yo'q bo'lganlar mazza qilib yursizlarmi? Dada, saqatlashdik. Nima deysan? Ben keldim. Şakta turib gaplashaman, qatdan keldik. Saqatlashdik hozir. Alo. Bana piştikmi sen ya? O zaman hadi oraya yetimcha. Endi yetimcha emas, endi chumochani. Uzr yetimcha davommi? Voy, Allah bosib ketgan, tozalab olaylik. Yo, jidil, senga nima qildi? Hozir seni chiqaraman. Ay qo'lim, chiq tez. Çık. Bu loy bilan yopib qo'yamiz. Tushib ketish alomatlari katta. Senga o'xshab chumochalar tushib ketaveradi. Turadi bular chumochalar yana tushib ketish mumkin. Shuning uchun loy bilan yopasan deganlar uchun kar bo'lasiz, loyli bo'lib ketadi deganlar uchun yo'q, ularga unaqa bo'lmaydi. Sakkiz ketadi. Ortib ham qoladi. Aynen 8'ta getireceğim. Wow. Qarang. Yo'q. O'zim olib beraman. Alyonga borsanglar. Apparat qatnoy. Jungli taraf qayerda edi? Jungli. Короче, ana tarafdami do'st? Yo'q, bu tarafda. Kartoshka olib ketamiz, hech kim yo'qmi? Bolalar qarab turli, hech kim yo'qmi? Anta shitillar ekan, tez. Fakat kartoshkalarni olamiz. Budoylarni ham olamiz. No, olamiz deb bo'ladi. Tak. Tuk. Tiki-taka. Ben ketdim,
bo'lyapti. Sog' bo'lasizlar. Hech nima qilganim yo'q men. Tak, shamolab qolganman, uzr. Sizlarga ham shunaqa lekin sizlar o'ylagan holatda video ko'raman. Tarvuzni olib ketish kerak. Buncha ko'p bitta tarvuzlar. Tarvuzlarni barchasini olamiz. Nima? Yerni tagida daraxt? Wow! Men bunaqasini o'zdan ham bilmagan ekanman. U to'g'ri. Kechqurun tushyapti. Shularni olib ketaman men uyga. Borish kerak uyga. 3 tasi qoldi mana shu. Bittasi mana nihoyat. Va 64-19 ta bo'ldi. Yaxshi, endi uyga suramiz. Yugurdik. Uyni yo'qotib qo'ydim menimcha. Ulan keyin olaman. Va mana Jitel uyim yondi. Uni bildim men. Sen qo'rqinchli bo'lib yotibdi, uzr. Bizda ko'mir bor edi, adashmasam-da bittagina bor ekan. Borga baraka, endi shunaqa bo'ldi, nima deysizlar? Tak, bitta. Tak, bum. Все. Endi bizga bitta ketmon kerak. Nima uchun desanglar? No. Vay, nima qilib tashlaman meni ichishlar. Tak. Pishgan garchka uchta olam. Bitta, bo'pti, bitta. Endi o'ta bo'lsa yaxshi bo'lardi. Mashatlarda tarvuz bor edi, adashmasam. Boyagida, kechagidek 3 soat olib yurmaymiz. Bolalar, toza yangi light versiya chiqyapti. Uning nomi PUBG Lite. Unda siz PUBG Mobile ga kirganda bo'lasiz. Bir xil. Lekin kuchsiz telefonlar uchun. Masalan, Free Fire bor, Free Fire Max bor. Lekin ikkalasiga bir xil narsaga kirasiz. PUBG Mobile ham shunaqa. Shuning uchun tezda yuklab olinglar. Meniki Redmi 9A bo'lgani uchun hali kelmadi. Menimcha iPhone bilan iPadlarga kecha keldi, adashmasam. Undan oldin kelgan bo'lishim mumkin. Men unaqa narsalarga hali aqlim yo'q. O, Jitel, nima gap? Bo'pti, o'rmaymiz. Jitelni to'liq tarovati yoqmayapti. Junglidagi uy emas. Ha. Yupi. Albatta yugursam ham bo'lardi, lekin men yashirinishni xohladim. Menga kerak emasdi, shunaqa problemalar. Kelmasligi ham mumkin edi. Lekin men aldandim. Tak, bo'ldi. Hozir izladigan yo'q, shuning uchun tezda qolsa ularni
To'sku va hammaga xayr bo'la. Sizlar bilan To'xurbek Minecraft bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr.